dollardan paypoutlarimiz kelgan. Aytishinglar mumkin, oldin 199 dollardan sotgansizlar deb. Lekin o'zinglar bilasizlar, kundan kunga narx navo ko'tarilyapti. Beshtalik yashigimizga qaranglar: bir, ikki, uch, to'rt, besh. Sifatiga o'zinglar bitta baho berasizlar. Qaranglar, bemalol tashlab yuborsanglar ham, ustiga chiqsanglar ham, hech narsa qilmaydi. Olinishiga e'tibor beramiz. Qaranglar, bitta olasizlar, ustiga sakrashsa, hech narsa qilmaydi. Sifati zo'r. Tagida o'zini mana bunaqa, mana, shkaflarni ko'rishimiz mumkin, ya'ni ячейка li. Bularni olib turib, har xil o'zinglarga moslashtirib qo'yib olsanglar bo'ladi. Eng zo'r tomoni aravachalik. Qarang, ko'tarasizlar, bemalol olib yuraverasizlar. Qaranglar, mana, вызов bo'ladimi, заказ inglar bo'ladimi, hamma narsanglar shunda turadi. Perforator, отбойник, молоток sig'maydi, perforator, болгарка, шуруповёрт, саморез паморез, hamma narsa tiqsanglar bo'ladi ichiga. Qaranglar, mana bunaqa kichkinasi ham bor, линейка lari ham borda o'zida. Mana, zo'rmi? Narxi 250 dollar, sonlari cheklangan. Pastki nomerlarga murojaat qilib, bemalol do'konlarimizdan xarid qilsanglar bo'ladi.